ba'zan yo'q bo'lib qolsa, yo'q bo'lib qoladi, 10 kun 15 kun, ha desa, xotin, xudo qaytarib bersin, vaqting bor ekan, ha, tarik qolib ketib qoldi, tarikga. Uyga 15 kun qolganda shart bir narsa paydo bo'ldi-da, shuning nur bo'ldi, ko'zim yo'qotib qo'ydim, shart olib ketdim. 10 kun kosmosda bo'lib o'shadan ishni. Yig'lar bir yerga yetdi bu yo'l. Uyga ketaman turib oldim, oxiroq kirib tashlab ketishdi. Tarilgan bahona, yer 10 kun uyda yo'q, tarilgan bahona. Voy dadasi, o'qidim gazetalarda, televizorda ko'rdim, bu bor narsa, bundan buyog'iga ehtiyot bo'ling. Bor ekan, ishonmay yurardim mana. 10 kun bo'lib o'shadi, nima?